Qozog'iston, Ko'kchetau. Bugun nechasi? Bir kelib qolibmiz-da O'zbekistonda. Odamlar har xil ekan. Ehtiyot bo'linglar. Kelishda ham. Qayerga bo'lsa ham. Shuncha yo'l yuribman. Yuribman. Hammas, yuribman. Shu joyga adashibman, boshliq bilan gaplashmay kelyapman. Joyga ehtiyot bo'linglar. Yana kommentariyada so'kib yurmanglar. Давай, o'zinglar ehtiyot qilinglar. Xudoga shu o'g'illarim bor ekan. Pul topib, pul tashlab berib turibdi. Omadini bersin farzandlar. Tani joni sog' bo'lsin, bolalariga bosh bo'lsin.